ashray mubashshiralardan biri edilar. Mol davlatlarining teng yarmini payg'ambar alayhissalomga olib kelib beradilar, Alloh yo'lida infoq qiladilar. O'zot qullari bilan birga o'tirib ovqatlanar, birga taom tanovul qilardilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, qadrli muxlislar. Biz yana bugun siz azizlarning xonadoningizga sahobalar hayoti ulkan ibrat maktabi ko'rsatuvi orqali g'oyibona tashrif buyurdik. Bugungi ko'rsatuvimizning qahramoni buyuk muhojirlardan, Qurayshning aslzoda yigitlaridan, ulug' sahobalardan Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu haqlarida so'z yuritamiz. Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu Quraysh qabilasining Bani Zuhra urug'idan bo'ladilar. Bu kishi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning takliflari bilan, targ'iblari bilan islomga avval kirgan peshqadam sahobalardan biri edilar. Rivoyatlarda kelishicha Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu fil voqiyasidan 10 yil o'tib dunyoga kelganlar. Bu sahobiy baland bo'yli, nur yuzli, yuzlariga biroz qizil aralashgan, yelkalari keng, tabassumlari o'zlariga yarashgan zot edilar. Avval Habashistonga, keyin u yerdan Madinai Munavvaraga hijrat qilganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam u kishini Madinaga borganlarida Ansoriy sahobalardan Sa'd ibn Rabi'a radhiyallohu anhu bilan aka-uka tutuntirib qo'yadilar. O'zaro birodar bo'lishgach, Sa'd ibn Rabi'a radhiyallohu anhu Abdurrahmon ibn Avfga shunday dedilar: "Ey birodarim, men ansorlar orasida molu davlati ko'p odamman. Molimning teng yarmi sizniki. Mening ikkita bog'im bor. Bog'imning yarmi sizniki." deb yana bir necha takliflarni aytadilar. Shunda Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu: "Ey do'stim, Alloh taolo molingizga ham, ahlingizga ham barakot bersin. Siz yaxshisi menga bozorni ko'rsatib qo'ying", dedilar. Keyin Madina bozorida savdo ishlarini yo'lga qo'yib, qisqa fursatda boy badavlat bo'lib ketadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Tabuk g'azotiga chiqish oldidan qiynalgan qo'shinga moddiy ko'mak berish, ularni qurol aslaha, ot ulov, kiyim kechak bilan ta'minlash uchun boy sahobalarni sadaqa qilishga chaqiradilar. Shunda Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu boshqa boy sahobalar qatori mol davlatlarining teng yarmini payg'ambar alayhissalomga olib kelib beradilar, Alloh yo'lida infoq qiladilar. Har qachon u kishi sadaqot qilsalar, qilgan sadaqalari ikki hissa bo'lib Alloh taolo barakot berardi. Agar 4000 dinor sadaqa qiladigan bo'lsalar, Alloh taolo u kishiga 8000 dinorlik foyda. Agar 100 ta otni bir qo'shinga taqdim etadigan bo'lsalar, Alloh taolo u kishiga 200 ta, 300 ta, ba'zan 500 ta otning barakotlarini berardi. Shu tarzda u kishining boyliklari ko'payib bordi. Boyliklari ko'paygani sayin u zotning infoqlari, ihsonlari ham ziyoda bo'lib borardi. Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Rafiqul A'loga intiqol qilganlaridan so'ng Ummahatul mu'minin, ya'ni Nabiy sollallohu alayhi va sallamning zavjai mutahharotlariga ham infoq ihson qilib, ularni yo'qlab turardilar. Onalarimizga juda ham ko'p molni hadya qilib turardilar. Hatto bir safar Oisha onamiz radhiyallohu anha Nabiy sollallohu alayhi va sallamdan men bir gapni eshitganman. Mendan keyin sizlarga faqat sabrli odamlargina mehr oqibat ko'rsatadi. Ey Avfning o'g'li, Alloh taolo sizga jannatning salsabir buloqlaridan nasib etsin, deb duo qilganlar. Rivoyatlarda kelishicha bu rivoyatni Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi o'zlarining At-Tarix kitoblarida bir voqeani keltiradilar.
Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu Badr g'azovatida qatnashgan sahobalardan o'sha davrda tirik bo'lganlarga har birlariga 400 dinordan infoq qilish, 400 dinor hadya berishni vasiyat qilgan ekanlar. Kitoblarimizda esa u zot vafot etayotganda Badrda qatnashganlardan 100 nafarlari hayot ekanliklarini qayd etilgan. Demak, 100 nafar sahobaning har birlariga 400 dinordan infoq ihson qilish voqeamiz qahramoni tomonlaridan vasiyat qilingan. Ha, u kishi ana shunday quli ochiq inson edilar. Hatto u kishining tijoratlari ortilgan karvonlari Shom bilan Hijoz o'rtasida tinmay qatnab turardi. Ba'zan Alloh taoloning fazl va marhamatidan uning abadiy mukofotlaridan umidvor bo'lib, ana o'sha karvonni tak tugi bilan, tuyasi bilan, ustidagi yuku matohlari bilan infoq qilib yuborardilar. Ba'zan bu tuyalarning soni 500 ta, ba'zan esa 700 ta bo'lar edi. Ba'zi kunlari bir kunning o'zida 30 nafar qulni o'z xo'jayinidan sotib olib, ozod qilib yuborganlari asarlarda qayd etilgan. Bu voqealar Ustul G'oba, Al-Isoba fi Tamiz as-Sahoba, Tarixu Bag'dod, Al-Kamil fi Tarix va yana boshqa sirat kitoblarida zikr qilingan. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu mana shunday boy bo'lishlariga qaramasdan, sadaqotlari ko'p, quli ochiq inson bo'lishlariga qaramasdan, u kishining manoqiblari, fazilatlarini zikr qilinganda juda ham kamtar bo'lganliklari alohida qayd etiladi. U zot qullari bilan birga o'tirib ovqatlanar, birga taom tanovul qilardilar. Tanimagan odam u kishini qullari orasidan ajrata olmasdi. Masalan, kimdir Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhudan pul so'rab kelmoqchi bo'lsa, moddiy bir yumush bilan huzurlarga keladigan bo'lsa, qullari orasida ovqatlanib o'tirgan holda topardi. Tanimagani uchun qaysi biringiz Abdurrahmon bo'lasiz? Meni hojatim bor edi, deb so'rardi. Keyin u kishi o'rinlaridan turib, o'zlari Abdurrahmon ekanliklarini, nima yumush bilan kelganini haligi odamdan so'radilar. Qarang, shunchalik boy badavlat bo'lgan, oliy maqom bo'lgan, juda ham buyuk sahobiy ana shunday kamtar edilar. Nafaqat Abdurrahmon ibn Auf, balki barcha sahobiy ikromlar Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ana shunday go'zal axloqni meros qilib olishgan edi. Ular pullari ko'p bo'lsa ham, obro'lariga, mansablariga, mol-u davlatlariga berilmay, kirilmay, o'zlarini katta olmay, kamtarlik bilan insoniyatning buyuk namunasini, go'zal axloqning buyuk ibratlarini siz bilan biz ummatlarga ko'rsatib, taqdim etib ketishgan. Azizlar, sahobiy ikromlarning hayotlarini o'rganar ekanmiz, ular haqiqiy ma'noda odam bolalarining terma yulduzi bo'lishganini yana bir bor ko'z oldimizga keltiramiz. Biz ham ulardan ibrat olaylik. Kamtarlik, quli ochiqlik, saxovat, muruvvat, odamiylik, insonparvarlik, mehr-oqibat kabi fazilatlarni ulardan o'rganaylik. Ana o'shanda biz ularni yaxshi ko'rishimizni bemalol da'vo qilsak, qiyomat kuni ularning saflarida turishni umidini qilsak bo'ladi. Alloh taolo barchalarimizga Abdurrahmon ibn Auf kabi quli ochiq, saxovatli bo'lishimizni nasib etsin. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu 10 ta tirikligidayoq jannatga kirishini eshitgan sahobalardan, ya'ni asharay mubashshiralardan biri edilar. Ular men sahobaman, men jannatga kirishni eshitgan sanoqli kishilarning biriman. Men ko'p sadaqa qilganman. Men ko'p qullarni ozod qilganman. Onalarimizga ko'proq men yordam berib, moddiy ma'naviy ko'mak berib turaman. Sahobiy ikromlarga yordam berib turaman. Falonchilarga buncha ehson qilganman, deb kirilishmas edi. Hammasini faqatgina Alloh roziligi uchun amalga oshirishardi. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu Hijratning 32-yinchi yili Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu ning xalifalik davrlarida vafot etganlar va Baqiy qabristoniga dafn etilganlar. Vafotlaridan keyin
u kishidan qolgan mol va davlatni hisob kitob qilinganda 3 milliard 103 million dinar qoldirganliklari ma'lum bo'ldi. Hatto ba'zi tarix kitoblarimizda u kishidan qolgan tillalarni maydalash uchun meros qilib taqsimlashda qo'lga bolg'a olib, tillalarni maydalash mobaynida qo'llari qavarib ketganini o'sha payt kishilari rivoyat qilib qoldirishgan. Endi biz 3 milliard 103 million dinorni har bir dinor 4,5 gramga teng tilla ekanligini hisob-kitob qiladigan bo'lsak, bugungi kunimizda 528 milliard dollar ekanligi ma'lum bo'ladi. Alloh taolo barchalarimizga halol boylik ato etsin. Boyligini faqat o'zi rozi bo'ladigan tarzda infoq ihson qilishimizda o'zi bizlarga ko'makchi bo'lsin. Kambag'allar, beva bechoralar, xuni qo'shinlar, faqru notavonlarga yordam berib, muruvvat qo'limizni cho'zib, sahobalardan chiroyli ibrat olib, qiyomat kuni ularning safida bo'lishimizga o'zi bizlarga yo'l bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.